Mana nima uchun Koreya juda rivojlangan. Albatta videoni oxirigacha ko'ring. Bu voqea odamlarga adolat ruhini qaytardi. Koreya avia yo'llari boshlig'ining qizi parvoz oldidan samolyot bortida katta janjal ko'targan. Bunga sabab styuardessalar unga yong'oqni tovoqchada emas, paketchada bergani sabab bo'lgan. U samolyotni qayta qo'ndirishga majbur qilgan va samolyot xodimlari tiz cho'kib undan kechirim so'rashlarini va unga xizmat ko'rsatgan styuardessani ishdan bo'shatishlarini talab qilib, dadasini mansabi bilan hammaga tahdid qilgan. Natijada reys uzoq vaqt ushlanib qolgan. Bir kundan so'ng qizni otasi katta sonli press konferensiya tashkillashtirib, hamma oldida qizini kechirim so'rashga majbur qilgan. Shu bilan birga o'zi ham qiziga to'g'ri tarbiya bera olmagani uchun xalqdan kechirim so'ragan. Natijada sud qizga jarima sifatida 20 oyga axloq tuzatish koloniyasiga